Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Velosipedni обзор qilishda davom etamiz. Eslatib o'taman. Manzilimiz Farg'ona shahri Yormozorda. Ko'rib turgan velosipedlaring Germaniya davlatidan keladi. Garantiya 2 yildan 3 yilgacha beramiz. Telefon raqamlarimiz 91 656 56 10 hamda 93 970 0102. Yevropa davlatlarining velosipedlari barcha turdan bor. Bemalol qo'ng'iroq qilib, заказ qildirishlari mumkin. Elektrik velosiped so'ragan obunachilarimiz uchun shu velosipedlarimizni taklif etamiz. Birinchi modeli. Shu velosipedni qisqacha ma'lumot berib o'taman shu videoda. Shu velosipedimiz 36 volt 15 amper bo'ladi. Maksimal masofa bosib o'tishi 70 kilometrni tashkil etadi. Gibrid holatda ishlaydi. Juda ham baquvvat, juda ham sifatli velosipedlardan, asosiysi original velosiped. Kimga shunaqa velosipedlar kerak bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilib, zakaz qildirishlari mumkin. Buqa velosipedlarni juda ham turidan bor. Kontinental velosiped so'ragan obunachilarimiz ham bordi. Shu velosipedni o'sha obunachilarga taklif qilamiz. Velosiped holatlar bilan shuni tanishib o'tsalaring, holatlar o'ta ham idealniy holatda. Ham yosh kattalarga, ham yoshlarga birdek tushadigan velosipedimiz Kitler modeli. Razmerlari 26, skor soni 3 ta hamda oyoqda tormoz, ramalari, diskalari dur alyumin bo'ladi. Juda ham yengil, qo'shimcha jihozlari bilan nasoslari mavjud. Yorug' tizimi Xenon LED juda ham yop-yorug' yoritadi. Egarlari esa geliy egar Ketler modeli. Ushbu velosipedimizga ham 2 yil garantiya beramiz. Kimga ma'qul kelsa, velosiped bazamizga kelib xarid qilishlari mumkin. Barcha joyi dur alyumin bo'lgan velosipedimizni narxiga kelsak, 1 450 000 so'm. Obuna bo'lib qo'ysalaring, bundan ham zo'r velosipedlarni arzon qilib chiqaramiz. Ishga, o'qishga yoki dastavka xizmati bilan shug'ullanadigan obunachilarimiz uchun taklif qilamiz ushbu velosipedimizni. Razmerlari 28, skor soni orqada 7 ta, oldida 3 ta. Diskalar dur alyumin, spisalar xromoviy bo'ladi. Yoritish tizimi mavjud. Sistema Pony Shimano, yaponskiy sistema bilan jihozlangan. Egarlari ham juda ham yumshoq, baquvvat egarlar bilan. Narxiga kelsak, atigi 1 300 000 so'm obunachilarimiz uchun maxsus. Velosipedimizning pokrishkalari Schwalbe Marathon. Gollandskiy velosiped yoqtiradigan obunachilarimiz uchun shu velosipedimizni taklif qilamiz. Razmerlari 28, skor soni 3 ta hamda oyoqda tormozlari mavjud. Yoritish tizimi galogen. Juda ham baquvvat, juda ham mustahkam velosipedlarimizdan bittasi. Spitsalari, diskalari nerjaveyka bo'ladi. 120 kilo, 150 kiloman degan obunachilarimizga bemalol taklif qila olamiz. Chunki velosipedimiz baquvvat, rosa ham. Nevaralarni bemalol o'tkazib olib ketaveradi, oyoqlari kir ketmaydi. Baquvvat velosipedimizga atigi 1 600 000 so'm narx belgilaganmiz. Kimga yoqsa, velosiped bazamizga tashrif buyurishlari mumkin yoki dastavka qildirishlari mumkin. Ushbu velosipedimiz nomi Pegasus, razmerlari 28, katta bo'yli akalar uchun taklif qilamiz. Skor soni orqada 7 ta, oldida 3 ta, ramalar to'liq dur alyumin, diskalar dur alyumin bo'ladi, spisalar esa nerjaveyka. Yoritish tizimi mavjud. Sistema Shimano, yaponskiy bo'ladi. Shu velosipedimizga ham 2 yil garantiya beramiz. Baquvvat velosipedimiz atigi 1 700 000 so'm narx belgilaganmiz. Kimga qiziq bo'lsa kelib xarid qilishlari mumkin. Juda ham yumshoq bo'lsin degan obunachilar uchun Alorax velosipedimizni taklif qilamiz. Chunki o'sha velosipedimizda o'rtalarida amortizatorlar bor hamda vilkalari amortizatorlari bor. Skor soni 7 ta, ramalar to'liq dur alyumin, diskalar 2 qavatli piramida. Velosipedimiz holati o'rta holatda. Eshitib hayron qolasizlar. Alora X velosipedimizni atagi 1 600 000 so'm narx belgilaganmiz. O'zbekiston bo'ylab dostavka xizmatimiz mavjud, kelishgan holatda. City Star velosipedini ko'pchilik bilsa kerak. Xuddi o'sha velosipedga raqobat bo'ladigan velosipedlarimizdan bittasi. Razmerlari 28, skor soni 7 ta, Nexus Shimano yaponskiy apparat hamda o'rtalarida amortizatorlari bor. Yumshoq, komfort. Maza qilib minasizlar. Hamda vilkalarda amortizatorlar bor. Oldida generatorlar mavjud, kislim led faralari o'zi yonib o'zi o'chadi. Ushbu velosipedimizda ramalar to'g'ri duru alyumin bo'ladi. Juda ham komfort velosipedimizga atagi 2 million so'm narx belgilaganmiz. Kimga ma'qul kelsa, bemalol kelib velosiped bazamizdan xarid qilishlari mumkin. Klassik velosiped yoqtiradigan obunachilarimiz uchun retro ko'rinishdagi velosipedimizni taklif qilamiz. Skor soni 3 ta hamda oyoqda tormozlari mavjud. Qo'shimchasiga qo'l tormozi mavjud hamda yoritish tizimi galogen, pokrishkalari esa Schwalbe, ko'pchilik biladi, juda ham sifatli. Holatlarga kelsak, o'ta ham a'lo holatda, narxi esa juda ham arzon. Shu velosipedimiz obunachilarimiz uchun atagi 1 100 000 so'm narx belgilaganmiz. Klassik ko'rinishga ega velosiped to'xtab yurgan obunachilarimiz uchun haqiqiy retro. Razmerlari 26, skor soni 3 ta hamda ahamiyat bersalaring ushbu velosipedimizni diskalari, spisalari, даже qanotlarigacha nerjaveyka bo'ladi. Zanglamaydi, chirimaydi. Juda ham chiroyli. Hoji tog'larga munosib yarashib turadigan velosipedlarimizdan bittasi. Velosipedimiz holati o'ta ham ideal holatda, qulf kalitlargacha, oppoq sideniyalarigacha mavjud. Kimga shunaqa klassik ko'rinishdagi holati yangi velosipedlar kerak bo'lsa, velosiped bazamizdan topish mumkin. Barcha razmerdagi velosipedlarimiz bor. Masalan, 28 deydimi, 26 deydimi? Velosiped bazamizda mavjud. Buqa velosiped so'ragan obunachilarimiz uchun Rabinix velosipedimiz skor soni 7 ta. Apparatlari Nexus Shimano yaponskiy, ramalar to'liq duralyumin bo'ladi. Diskalari 2 qavatli. Spisalari esa nerjaveyka, xenon led faralari bor. Velosipedimiz o'ta ham ideal holatda, sovg'abop velosipedlardan bittasi. Maestro velosiped axtarib yurgan obunachilarimiz uchun razmerlari 28, ranglari bordoviy, juda ham chiroyli velosipedlarimizdan bittasi. Shu velosipedimizda 3 ta skori bor hamda oyoqda tormozlari bor. Diskalari dur alyumin, spitsalari esa nerjaveyka, qanotlarigacha nerjaveyka. Juda ham baquvvat, sifatli Maestro velosipedimiz. Egalari Gelio italyanskiy. Velosipedimiz uzunligi uzungina, juda katta velosipedlardan bittasi. Qulf kalitlarigacha mavjud. Bu velosipedimiz esa nomi Berger. Haqiqiy buqa velosipedlardan bittasi. Skor soni 7 ta hamda oyoqda tormozlari, qo'shimchasiga 2 ta qo'l tormozlari mavjud. Diskalar duralyumin 2 qavatli, spisalari esa nerjaveyka. Xenon led faralari hamda Nexus Shimano yaponskiy generatorlarigacha mavjud. Velosipedimiz o'ta ham ideal holatda. Holatlari yangidek velosipedlarimizdan bittasi. Shu velosipedimizga ham 2 yil garantiya beramiz. Yana bir buqa velosipedimiz. Razmerlari 28, skor soni 7 ta hamda oyoqda tormozlari, qo'shimchasiga qo'l tormozlari mavjud. Diskalari esa 2 qavatli, spisalari esa nerjaveyka. Oldida Shimano generatorlari bor. Baquvvat velosipedimiz 100 kilodan oshiq velosiped ixlosmandlari uchun taklif qilamiz, chunki Shunaqa нагрузка ga mo'ljallab ishlab chiqarilgan velosipedlarimizdan bittasi. Kimga ma'qul kelsa telefon qilib ma'lumotlar olishi mumkin. Qop-qora buqa velosipedimiz Rabinix. Скорость 7 ta. Hamda oyoqda tormozlari, qo'shimchasiga qo'l tormozlari mavjud. Faralar galogen, generatorlari Nexus Shimano, yaponskiy. Spitsalari esa nержавейка, egarlari Gelvi italyanskiy egar. Baquvvat hoji tog'alariga taklif qilamiz shu velosipedimizni. Egarlarning tagida amortizatorlari bor. Juda ham yumshoq, plavniy yuradi. Shunaqa baquvvat velosipedlar kerak bo'lsa, bemalol bizni velosiped bazamizdan topishlaring mumkin. Alu Comfort velosipedimiz razmerlari 28, скорость 7 ta hamda oyoqda tormozlari mavjud. Qo'shimchasiga qo'l tormozlari hamda generatorlari, xenon led faralari yo'llaringni yop-yorug' qiladi, xudo xohlasa. Ramalar duralumin shu velosipedimizni ham. Holatlari ideal holatda. 2 yil garantiyalari mavjud. Kim otasiga yoki aka-ukalariga sovg'a qilmoqchi bo'lsa, ajoyib tanlovlardan biri. Ushbu velosipedimiz nomi Mirash. Razmerlari 28, yengil bo'lsin, buqarama bo'lsin, mustahkam bo'lsin degan obunachilarimiz uchun taklif qilamiz. Skor soni 3 ta. Oyoqda tormozlari bor, qo'shimchasiga qo'l tormozlari mavjud. Oldida generatorlari bor. Shimano yaponskiy. Xenon faralari juda ham baquvvat, juda ham chiroyli. Holatlari o'ta ham a'lo holatda. Velosipedimizni yaqinlashtirib ko'rsatamiz. Har doim velosiped bilan velosipedning katta farqi bo'ladi holatlarida. Eslatib o'taman, elektronika velosipedlarimizni soni cheklanmagan, brendli velosipedlarimiz. Shu velosipedlarimizga 2 yildan 3 yil garantiya beramiz. Barcha turdagi velosipedlar mavjud. Velosiped holatlari bilan yaqindan tanishsalaring, juda ham ajoyib, yangidek holatlarda.